Hammaga xayrli kech, qalaysizlar? Короче, bomba bo'lyapti. Kemaga chiqqanmiz bugun, xudo xohlasa. Sankt Peterburgda yaqinlarimiz bemalol kelib dam olish kunlar kemaga chiqib damni olsanglar bo'ladi. Ish paytida vaqtida ishlanadi, vaqtida dam olish kerak. To'g'risi, kemalar boshlab yubordik sekin buni buyog'i. Aylanib damni olib, xullas, yuriladigan havo bo'lyapti. Piter прям вообще бомбический, xullas. Hammalar yaxshi kayfiyat, xayrli kech. Musofirchilik turgan yaqinlarimiz суббота, воскресенье, shanba, bozor kunlar dam olish kunlar, dam olish kunlaringlar maroqli va mazmunli o'tsin. Еще плюс Sankt Peterburgda agar kimda kim Sberbank kartasi bo'lsa, faqat Sankt Peterburgdagilarga выходной kunlaringlarda 2-3 soat trading, yaqinlarimiz trading bo'yicha ishlaydi. Sberbanklardan foydalanib oladi. Yaxshi pul berishadi 200 soatiga. Bemalol pastdagi nomerlarga bog'lanib, aloqaga chiqsanglar.